saltanatki eltar yo'l jang maydonlaridan ermas, saroy orqali o'tur. Shahzodam, kelishingizni bilardim. Biz bu yerlarga qon ichmoq uchun keldik. Demak, ishimiz bu ilonni saroydan uzoqlashtirmoqlik bo'lajak. Amr etganingiz zahoti bir chorasini ko'rgim. Ishq savdosi g'arib vujudimga jon bo'lur. Dard chekmiş odam axiri inson bo'lur. Bu urush natijasini ikkimizning jangimiz belgilasin. Beayb musulmonlar qoni oqmasin. Bormi jur'ating? Biz Lohshoh. Demak, Jaloliddinni kurashadigan darajada jasur ekan. Nafs quli.